Assalomu alaykum. Klub mayna obunachilari. Men Mamajon Ro'zvoy. Bir ofitsiant so'rash qo'y. Farg'ona Qo'sa shahridanman. Ko'pchilik so'rashdi, qayerdan bo'lasiz? Mana bizda tomchilash sug'orish yerlarni ko'rsatgan videoda ko'rsatgan yerlarimni tayyorlab, mana sug'orish jarayonini ko'rsatyapman sizlarga. Mana sug'orish jarayoni ketyapti. Hammasini 50% sug'orilib bo'ldi pashti. Yana qorayib sug'organdan keyin nima uchun oldin sug'oryapsiz degan savollar chiqadi. O'sha oldindan sizlarga berib o'taysiz savollarga javobini. Oldindan bu sug'orish foydasi nimaga foydasi bor? Birinchi o'chida yer o'zi o'tirib oladi. Ikkinchi foydasi bitta qorayib sug'orib olinganda, ko'chada ekilganda tomir ushlash yana ham yaxshiroq effekt beradi tomir ushlashida. Bu degani ko'karishga natija yaxshi bo'ladi degani. Bizda hozir salafan yo'q, kelmadi, tugadi salafalarimiz. Shuning uchun shu jarayonda bo'lgan sug'orib, doğrusu yerlar ertaga tayyor bo'lib qolsa, yerlar ertaga ekish jarayonida ham xulosa video syomka qilib sizlarga ko'rsatib boraman. Videoda aytganimni sizlarga mana lekin jarayonlar mana motopompa sug'orish jarayoni ketyapti. Ko'rinayotgan bo'lsa, mana kapinislarda hamma yerlar sug'orilyapti. Nimaga bunday qilib qishlarni tortilgan sizlar idishlarga mumkin. Bu yerga o'zimiz yaxshi niyatlar qilib turibmiz. Balagan qilmoqchi, 7 tadan gap qilib balagan qilmoqchimiz. To'g'risi, agar resurslar bo'lsa, sizlar ham shu usulda sizlar ham qilasizlar. Birinchi o'chida xudo xolasa. Bu video manfaatli bo'lgan bo'lsa, albatta laykni bosib gumlatib qo'yinglar. Sizlarga o'xshagan odamlar ham layk bosgan bo'lsalar, yana ko'proq odam ko'radi. Shu video orqali yana ham ko'proq odam shu qultmay kishi qiziqadi, yaxshi asarlar oladi. Sizlardan shu so'raydiganimiz layk bosib, obuna bo'lib qo'ysaring bo'ldi. Tushunmagan savollar ham bo'lsa, kommentarda yozib o'tsaring, albatta biz yana sizlarga ma'lumot berib boramiz. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.